сама. 766 по Майдану. Юраге, все за бугун, я на тебя. Кузлара, курда бугун, я улар гуна. Эй, сонна мэгэ севар. Va nimalarga erishar va holatki va'dalar berayotgan lablar aldar muhabbatga ishontirishga undar nima o'zi muhabbat baxtmi yoki rasolat qani kim javob berar agarda sevganingga qilganingda tundu qo'ng'iroq bo'lsa band so'ngra esa xizmat so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab tun esa o'tadi go'yoki asr lekin qiladi sabr yuragim Сезе бугун, яна тигна Кузлара, корда бугун, яголар гуна Санаман, бугун кетинг, менда сонги бор Сезаман, сенсиз яшаш болмайдон сон Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Uni ketadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech Uni ketadi qaytmaydi hech Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni O't tong minglab azoblar chekib o'tdun Badani butun, lek yuragida qon So'ngra esi berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq Qiz esa alo deya javob Nechun kechasi bilan aloqalar band Degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob Axir xiyonat deganlari shu emasmi Axir hammasi shundan boshlanmas